Aziz dostlar, navbatdagi mehmonimizda tish toshlarini, miklarini og'rig'i bilan yana murojaat qildilar. Navbatdagi mehmon akamiz, shuni sizlarga ko'rsataman yana. Xullas, tish toshlarini tozalash mana bu apparat bilan sizlarga ko'rsatib o'tganman yuqoridagi videolarda. Ultrazvukovoy apparat maxsus. O. Maksudli galagen lampiçkası var, çırağı, nasatkası var. Xullas, yuvarda birinci kurdanıya halet, harekat, birinci muolajamız ağrısızlantırış. Mana tiş taşlarını tozalaştan aldım, maksuz gel yordamı da tiş milikleri ağrısızlantırlar. Xullas, bana kurdanıma hazır. Benim orada ağzıdaki tişlerini halatını kurdanımız. Aziz dostlar, e'tibor beramiz. Ekranga qaraymiz, e'tibor beramiz. Mana bemor akamizda tish toshlari, tishlarining holati. Chap tomonga qaraymiz, chap tomonga mana tish toshlarining ko'pligi natijasida mana miliklari ochilib, tishlarda bo'yin qismlari ochilib, ildiz qismlari ko'rinib qolgan. Mana e'tibor beringlar aziz do'stlar. Bular juda ham ko'p. Xuddi shunaqa shikoyatlar bilan, shunaqa tish shikoyatlari bilan murojaat qilishadi bemorlar. Mik qizargan. Ochamiz. Mana bu yerda e'tibor beringlar, mana e'tibor beramiz. Tishlarning ichki tomonida, til yuza tomonida ham juda ham tosh ko'p to'plangan. Tishlar nuqsoni bor, mana bu yerda, mana bu yerda tishlar sug'urib olib tashlangan vaqtida kasallangandan keyin kariyes asoratini natijasida. Xullas, mana hozir tozalash jarayonini ko'rsataman. Biroz video syomka qilib boramiz, tozalash holatida ham assistentimiz yordam berib turadilar syomkaga. Xudo xolasa, mana 20-25 soat daqiqa davomida 20-30 daqiqada mana shu akamizni miliklarini tozalab tish toshlarini tozalab oqartirilgan holatga olib kelamiz. Keyin uyda davolash uchun muolajada buyuramiz. Chayqab turadilar. Xudo xolasa. Aziz do'stlar, mana bu miklariga gel surtildi, gel. Maxsus og'rislantiruvchi gel surtildi. Mana gel surtildi. Og'iz bo'shligi xuddi og'iz bo'shligi muzlagan holatga kelib, og'rislantirish holatiga keladi. Tish toshlarini tozalayotgan vaqtimizda hech qanday og'riq sezilmaydi. Ozgina noqulaylik bo'lib turadi, lekin og'rimaydi. Aziz do'stlar, mana e'tibor beramiz ekranga. Sal yopamiz aka, mana. Toshlarni ko'chish jarayonini ko'chish holati mana. Bu apparatning ustida uchidagi nasabkasi maxsus moslama. Mana e'tibor beramiz. Bu yerda bemorda hech qanday og'riq yo'q. Faqat ozgina noqulaylik bo'ladi. Bundan qo'rqish kerak emas. Thank you.
Xuddi shu tartibda aziz do'stlar, mana tish toshlari birin-ketin har bitta tish aylana bütün atrofi bo'ylab mis cho'ntaklaridan toshlar tozalanadi. Bu muolaja og'riqsiz davom etadi. 15-20 daqiqa davomida xuddi shunday tozalaymiz. E'tibor berib turasiz, xudo xolasa videoni oxirigacha kuzating. 20-30 daqiqadan keyin tishlarni oxirgi oqargan holatini ham ko'rsatamiz. E'tibor beramiz. Mana bemorda 30 daqiqa davomida tozalandi. E'tibor beringlar, mana toza holatga keldi. Endi milklarning qizarishi bugun birdan to'xtamaydi, tugamaydi, ertaga endi 2-3 kun davomida chayqaydilar, uy sharoitida kelmetlari o'z rangiga keladi. Och pushti rangiga keladi. Mana e'tibor beringlar aziz do'stlar, e'tibor bering mana. Milk ochilgan. Bu tish nima uchun shunchalik qichayib milk ochilib qolgan? Bu yerda tishlari pastki jag'da buni ro'parasidagi tishni erta olinib ketgan. Ko'p yildan oldin keyin bu yerda deformatsiya bo'lgan, siljish paydo bo'lgan. Shuning natijasida mana tepadagi tishlari pastga qarab surilgan, pastki tishlari tish yo'q joyiga qarab tishni o'rniga qarab siljigan. Natijada bu yerda chaynash jarayoni, chaynash protsessi yaxshi ketmaydi. Shuning natijasida tishlarni surilish, qiyshayish, deformatsiya kelib chiqqan. Natijada mana shu xunuklik ko'rinishga kelib qolgan. Tish toshlarining to'planishi ko'paygan mana shu yerda. Mana e'tibor beringlar, mana toza bo'ldi tishlar. O'rtaga olamiz, mana shunday. Xo'p, mana bu yerda ham, bu tarafda ham, bemorni chap tarafida ham uzoqlashtiraman mana shu yerda. Xuddi shunday tishlarning yo'qolishi, erta tushib ketishi, tishlarni olib tashlash natijasida tishlarda siljish, deformatsiya kelib chiqqan. Mitlarda mana shamollash. Shuning uchun bu bemor doim bir yilda bir marotaba aniq, bir yilda ikki marotaba daje tish toshlarini tozalatib yurishlari kerak. Mana siljishlar paydo bo'lgan. Bu lekin mana bizni bugungi muolajamizdagi tishlar ancha toza holatga keldi. Xullas murojaat qilinglar aziz do'stlar, mana e'tibor beringlar. Shunaqa yaxshi bo'lib milklari tuzalib ketadi, xudo xohlasa akamizni.